Selam bolalar, bugun sizlar bilan albatta sizlar taniydigan Herobrine. Bugun bizlar top 3 ta modni ko'rib chiqamiz. Qani go. Bizning birinchi modimiz albatta bo'ldi shahar modi. Qani bo'lmasam bir ko'rib chiqamiz. Hop, aylanamiz. Hop, mana bu yerlarda har xil binolar. Sizlarga yoqadi deb umid qilaman bu shahar modi. Menga lekin juda ham yoqdi. Ularni men ko'rmaganman albatta. Hop, bo'lmasam tezroq bitirib olaylik. Bizning ikkinchi modimiz bo'ldi tank modi. Mana hozir bular sizga minib ko'rsataman. Mana bunday narsa chiqadi va keyin to'g'riga qaratib bitta oynani bosib tursangiz men lekin bu yerni ko'rmabman. Bu yerda lekin juda ham zo'r bo'lsa kerak. Hop, biz bo'lmasa ikkinchi qavatga ko'tarsak nima bor ekan? Bu hech narsa yo'q. Hop, biza aks ko'rsak ham yo'q, hech narsa bo'lmasam. Endi hop, biza keyingi modga o'tamiz. Keyingi mod bo'ladi albatta Lucky Chuspa. Lucky Block Chuspa. Mana ustini bossangiz har xil Lucky narsalar chiqadi. Random narsalar. Lekin qo'lga berilmaydi endi. Hop. Yok TNT. Qani bo'lmasam bizning keyingi modimizda qanday ekani hozir qo'shilgan. Hop. Bizda nechtadir mod bor, o'shani hozir ko'rib chiqamiz. Hop. Bize bo'lmasa afsus kechirasizlar, yuklab bo'lmayapti. Shuning uchun biza bo'lmasam mana bu yerda mazza qilamiz. Video ko'rish kerak, to'g'rimi? Yonadigan o'qlardan. Hop. Yo, yomon zo'r bo'ldi-ya. Вообще типа bo'lsa kerak. Yo, buncha teppa bu. To'g'rimi? To'xtatib biza bo'lmasa davom etamiz. Hop, eng oxirida nima bor? Va mana bunday narsacha bor ekan. Bo'lmasa hozir ajoyib narsa qilamiz. Hozir tinchilab portlatamiz albatta. Qani yeting. Biza mana senga. Yo.
televizor portladi-yu. Qani bo'lmasam bizlar albatta bo'lmasam bizlar nima qilamiz? Hozir bizni bo'lmasam binoni ko'raychi. Hop. Sizlarga mod qayoqdan olyapsiz degan narsani o'rgatishim mumkin. Mana bu Play Marketga kirasiz. Play Marketga kirib turib, ilova qidirishga kirib turib, mod deb yozasizda, keyin Modus Maps Skins for Minecraft chiqadi. O'shani bosasiz, ochishni bosib, uni tortgandan so'ng ochishni bosib, mana bunday bo'lib kiradi. Hozir to'xtab turamiz. Эй, быстрее! Реальный город с настоящим автотрафиком. Верные друзья и адекватное комьюнити. O'ylab ko'ringlar. Mana bunday narsalar chiqadi. Hop. Lucky. Эй, быстрее! Виртуальный... Mana bunday narsa chiqadi va random narsalar. Kechirasizlar, reklamalar bo'lib ketyapti. Mana bu installni bosasizlar. O'shanda Minecraftga kiradi bu. Hop. Bo'lmasam bizlar ana endi mod qo'shishni o'rganamiz. Hop, mana bu playni bosamiz. Xohlagan modaqa bor-ku, o'sha qalamchasini ustiga bitta bossangiz mana bu narsalar chiqadi. Hop, mana bu yerda mana bunday modlar turadi. Lekin shu modlarni qo'shganman, ammo unaqa bo'lmaganda yuklanmadi. Hop, endi shundan so'ng videomiz shu joyda tugadi. Hammaga xayr bolalar. Like va obuna bo'lishni unutmang. Sizlarga to'g'ri narsani aytmoqchiman. Meni kechirasizlar o'shanda. Har bir videoda men aytaman-ku, biz 100 ta bo'lishimizga sal qoldi. Unaqa bo'lishiga sal qoldi deyman-ku. Kechirasizlar, o'shada aldagan edim. Hali hech kim obuna bo'lgani yo'qda. Oddiygina 7 tagina obunachi. Iltimos, obunalarni ko'paytiringlar va like'laringizni ham o'z vaqtida qo'ying. Hammaga xayr bo'lsin.